Bu qandaydir tushunmovchilik. Qandaydir tushunmovchilik. Qanaqasiga bunday bo'lishi mumkin? Jayangchangda bir gap bor deb aytgandim-ku. Siz Aloqa uzildi. Xodimimiz boshqarmada yashirincha suratga olishni davom ettira olmayapti. Chin xonim, eringiz nega u yerda ekanini afsuski bilmaymiz. Agar adashmasam, bu Li Shennan edi. Maxsus politsiya xodimi. Aytishlaricha, u hech kimni so'roqsiz qo'yib yubormagan. Juda ham qattiq qo'l xodim. Uni so'roq qiladi. men erimga ishonaman. U jinoyatchi emas. Bu yerda aniq qandaydir tushunmovchilik bor. Shen xonim, yomonrog'iga tayyorlanganingiz yaxshi. Ishonchim komil. U chiqmaydi. Ismingiz nima? Jang. Mashinani qayerdan olgansiz? Xotinim sovg'a qilgan. Dvigatelni u o'zgartirdimi? Yo, keyinroq o'zim almashtirdim. Nega bunday qildingiz? Avval sekin yurardi. Men unga kuch qo'shdim. Muammo nimada? Jancheng, mashinangiz dvigatelini tekshirdim. Bu harbiy maqsadlar uchun mo'ljallangan yangi model. Bu nimani anglatishini tushunasizmi? Bu men ixtiro qilgan mexanizm harbiy xizmatga yaroqli deb topilgan degani. Jim bo'ling. Buni hazillashadigan joyi yo'q. Hazlash niyatim yo'q. Siz qanchalik jiddiy jinoyat qilganingizni tushunmayapsiz shekilli. Jancheng, qolgan umringizni qamoqda o'tkazishingizga o'zim kafolat beraman. Xonim, 3 daqiqadan keyin o'zingiz meni bu yerdan ozod qilishingizga kafolat beraman.